Assalomu alaykum jamoat Paxtabat, jamoat ahli, hammalaringizga xayrli kun, kunlaringiz xayrli bo'lsin. Xo'p, biz sizlarning yana ozgina vaqtlaringizni olamiz, atlikat qilamiz. Vinomatilni bir qarab o'tib ketdingizlar, mana Qorashuvoqdan, Kariz qishlog'idan. Xo'p, familiyangiz nima edi? Tovosharov Hoji Akbar, Molla Mo'min akaning o'g'li. Mana jigar kasalligidan to'shakda yotib qolgan. Mana 2 yildan beri to'rkash imkoniyati yo'q. Mana ko'rib turibsizlar, ag'ayin jamoatdoshlar. Mana eng ulug' ayyom kunlari ko'rib turibsizlarki, har kim chiqishni xohlamaydi kameraga. Mana majbur holatida bizni chaqirib keldi. Biz kelsak haqiqatdan ham to'shakda yotib qolgan. Operatsiyaga tayyor bo'lib turibdi, mana imkoni yo'q. Uning ustiga yana qolaversak, mana o kishining mana opalari 2 farzandi bilan alohida beva ayol o'tiribdi, 2 farzandi bilan, lekin jigarim deb mana o'zining jigarini shu kishiga beryapti, ukasiga. Mana ko'rib turibsizlar, ag'ayin jamoatdoshlar. Shuning uchun mana ko'rib turibsizlar, mana o'z og'zidan eshitdingizlar. Mana nima deysiz mana o'zingiz shu jigar to'g'risida, ukangiz to'g'risida? Ukamning ahvoli og'ir, yordam beringizlar. Iltimos. Jigarimni beraman deb turibman, rozi bo'lib, 2 bolam bor. Mana ko'rib turibsizlar, mana ayol kishi ko'p gapirtmaymiz. Mana ukamiz ham mana to'shakda yotib qolgan ag'ayinlar. Ko'rib turibsizlar, mana mahalla rais, mana Qorashuvoqning mahalla raisi ham kelib turibdi. Mana hamsiyalar ham hammasi shu yerda. Endi mana ag'ayindoshlar, o'z xizmatlaringizda hissalaringizni oyamangizlar. Bunday kasallik hech kimga ham nasib ham qilmasin, keragi ham yo'q. Kasal kunda biz ko'rmaygan. Mana ulug' ayyom kunlari, namoz kunlarida turibmiz. Bunday kasallarda biz jamoat Paxtabat ahlimiz hech qaytgan joyimiz yo'q. Inshaalloh qaytmaymiz ham. Yana YouTube'larda kanallarimizga Zokir Tiji ziritillari ham sizlarga ham assalomu alaykum avvalambor. Yana YouTube'ga ham taylab beramiz. Zokir ukamiz ham inshaalloh YouTube'larda yordam qiladi. Zokir boy mana shu kasalni ko'rib turibsiz, taniysiz, yaxshi bilasiz o'zimizning jamoatimizdan. Shu kasal ham xabarda qolib ketmasin Zokir boy. Ko'rib turibsiz. İnşallah mümkün biz halkımız sababchi bo'lib shu inson oyoqqa turib ketsa, hech gap emas. Bir oiladan 2 ta operatsiya. Buni hazil o'ylamangizlar ag'ayinlar. Yana boshida bilan nimasi yo'q, bosh balasi yo'q, ayol jigarni shu ukasi uchun beryapti. O'z hissalaringizni oyamangizlar ag'ayinlar. To'g'ri tushuningizlar. Mana hozir Zokirboy o'zlarining birorta kartasini, kasalning o'zlarining kartasini ya Xudoyor ukamiz bankirning kartasini qo'yib, mana shuni jamoatimiz Paxtabatga e'lon qilamiz. 1-2 kunda mana doktorlar tayyorlagan operatsiyaga olib kiradi. Vujudi yetishmayapti. Qo'llaringizda kelgancha azbralillah sadaqa, bolalardan sadaqa, jilit qilmangizlar, negativ yotmangizlar. Mana shunday kasallarga imkon boricha sadaqa beradigan oy, sadaqa qilingizlar. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.